Alaykum, Minecraft usulida xush kelibsizlar. Bugun sizlarni biz 30 obunachimiz bor ekan. Yaxshi, teng-teng banglatamiz. Qancha obunachi ko'p bo'lsa, shuncha banglatamiz. Xohlasanglar 2000 ta qilinglar, xohlasanglar 1000 ta qilinglar. O'zinglardan obuna bo'lgan bo'lsanglar, tarqatib qo'ysanglar, qancha obunachi ko'paytirsanglar, o'zinglar mana teng-teng banglatamiz. Qanchalik banglaydi, shularni ham bilib borasizlar. Hozir 4 ta bo'ldi-ya. 4 ta. 4, 5, 6, 7, 8, 10. 10 ta bo'ldi. 10 ta, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ta. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28, 29, 30. 30 atigi vashchalik bo'lar ekan. 30 donasi. Qarang mana. Yaxshi ko'rsatib. Mana 30 dona. Endi 30tasi mana shunchalik bo'ldi. Mana ketdi. Ko'proq obunachini yig'dirtirsanglar, tarqatib qo'ysanglar, shuncha ko'paytirib nima qilsak yaxshiroq bo'ladi. Biz hozir o'rmonni ichidamiz. Hayır, men sizlardan men bo'ldim, Minecraft bo'ldi. Shuning uchun obunachilarni ko'proq qilinglar. Endi bu yoqqa video chiqaraman. Endi videolar chiqishi zo'r-zo'rlar bo'ladi. Chiqarmay qo'ydim. Hayır.